Assalomu alaykum hammaga. Mana mol tarozimiz yig'ishtirilgan holati. Bu tayyor holati, ikkita eshik arkasi qo'yilmagan hali. Qo'y tarozlarimiz. Mana ish jarayonimizdan lavhalar. 2 tonna yuk ko'taradimi, yo'qmi deganlar uchun mana bitmagan holati, rama qismi. Bu 2 tonnani bemalol ko'taradi. 2 yil garantiyasi bilan, agar 2 tonna tortdik, tarozi uzilib ketdi yo buzilib ketdi deganlar uchun 2 yil ichida бесплатно hammasini almashtirib beriladi. Keyin mana bu без reshotkalik variantimiz. Mana bag'da hali bitmagan holatlari. Mana bu tarozimiz bitgan holati, полный profil. Tarozilarimiz narxi 420 dan 20 dollardan boshlanadi. Shular mana bular 680 dollargacha. 420, 520, 680 dollar. Kimgadir ma'lumotlarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Bizni manzil Namangan viloyati, Pop tumani. E'tiborlaring uchun hammaga rahmat.